Endi qahramon bitta narsa so'raganda hoja onamizga aytib bitta shu ey ona degan qo'shig'imizni aytib berishimiz kerak ekan. Qahramon, hoja onamiz qanda? Chetdaranmi? Hoja onamiz chet. Ko'rmasam ko'nglim yorilmas Ey dilimni quvvating Ko'rmasam ko'nglim yorilmas Ey dilimni quvvating Ichganim bormas chimga Bo'lmasang yonimda sen Ichganim bormas ichimga Bo'lmasang yonimda sen Baxtma bo'lgin ama hatto o'kizga o'shimdasan Ey ona sen yaxshi hamda san birimni quvvati Baxtma bo'lgin ama yoshimda san baxtma bo'lgin omon hatto ko'z yoshimda san ey ona mehring bilan doim meni yodimda san uf desam parvo adi yer ay hatto shundasan